Barcha-barchaga salom, efirda men Baxtiyor To'raxonov va bugungi dasturimiz davomida sizga aloqa kayfiyat hamroh bo'lishi aniq, bo'lsa ajoyib mehmonlarimiz bugun studiyamizga tashrif buyurishgan. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Dasturimiz avvalda keling bir videoni tomosha qilsak. Necha yil avvalgi sevinch? 4 yil bo'lsa kerak. Boshqa chiqib ketdim-ku. 80-chi yillar edi. 4 yil. Ko'zimga yosh keldi ko'r. Orzu niyatlarga to'la bo'lgan payt. O'shanda xayolga kelganmidi Xalqlar do'stligi san'at saroyida konsert berishingiz? Niyat qilardim, lekin o'ylamasdim. 4 yildan keyin bo'ladi shu narsa deb. Ko'proq yil ketadi menimcha. Yo'q, lekin hammasi. Yo'q, niyatgan bog'i esizdami, hali to'yda chiqayotgan paytingizda g'ijdonda bo'luvdi, adashmasam, o'sha to'yda men sizga bir yaxshi niyat, hali tilak aytdim, omad. Ha. Ana o'shandan keyin rozlab ketdi. Sevinch. Ko'z yoshlari, ko'z yoshlari. Salfetka nima uchun kerak degan savolga javob topildi mana. Orzular ro'yobga chiqqan uchun shu kecha kunni esiga tushib yig'layaptida, o'zidan o'zi bu kunga yetmagani uchun. Ana intervyularingizdan birda o'zingiz ham ta'kidlab o'tgan edingiz, sizda ham mana shu ijodni boshlash oson kechmagan. Sekinlik bilan ijod qilyapman. Uzoqqa borish xohlayman men ham boshqa san'atkorlarga o'xshab. Endi ijod sekinmi yo'qmi bilmayman, lekin raqslar Avjida, kela yana bir videoni tomosha qilsak. Nargiz opam bitta odatlari borki, shu qo'shiqqa boshlandimi, o'zlarini unutadilar-da. O'sha qo'shiq bilan yashaydilar. Sahnada boshqa inson. Sahnada bu hayotda umuman boshqa, sahnada umuman boshqa insonga aylanib. Kutilmaysiz hozir kelganlaridan Nargiz opam nima juda og'ir bosiq ekan bu kishi deysizda, shu qo'shiq boshlangandan keyin umuman boshqa odamga aylanadi Nargiz. Energiya bor. Uyda ham shunaqami? Uyda og'ir, pasif, uyda ona. Sahnaga chiqqanda san'atkorlar bu xalqni xursand qilib, ko'nglini ko'taray deb harakat qiladi. Ana kelinam aytadi, televizordan Nargiz Azimovani ko'raman, uyda qaynanam ko'r. Tasavvur qiling, qanaqa qaynana bo'lishi mumkin Nargiz opa. Yosh ko'rinishingizning siri ham shunda nazarimda. Xudoga shukr. Ko'pchilik bilmaganlar, agar birga kelsangiz, o'g'lingiz ekanligiga ishonish qiyin. O'g'lingiz katta ko'rinadi, siz yosh ko'rinasiz. O'g'illar menimcha qizim ham katta ko'rinadi. O'g'illar mendan katta bo'lsa kerak. Adashmasam 90-yil. Yo'q, 96. 96mi? Kimlardir sport qilib, dieta qilib, ozmoqchi bo'lib yoki bir narsa bo'lib yosh ko'rinish uchun nimadirlar qiladi. Mana. Nazarga tavsiya qiling ko'pchilik. 3 nafar nabiralar. Ha, 3ta. Trendga aylangan harakat o'zi qanday paydo bo'lgan, shuni ayting. Yo'qshim tanogim kelmaydi-da, o'ynab kulib, o'zim xursand qilib, xalqni ham xursand qilib chiqib ketish. Yaxshi ko'raman-da san'atni, o'ynab ketaman. Nechadir yil oldin ijtimoiy tarmoqlar unaqa rivojlanmagan. Oldin ham shunaqa raqsga tushib qo'shiq aytganlar, lekin internetlar rivojlanib, ommalashmagani uchun tarqalmagan. Nargiz opa to'yga borganda shu o'g'li yonida tursa bo'ldi. Shu uchun bemalol raqsga tushadilar-da. Intervyular bo'ladi-ku. Haligi shogirdi yo farzandi bir yutuqqa erishsa, "Oma maqtaydi-ku." Hali onalar ham farzandini haligi o'zi bu bolam ajralib turardi. O'z boshqalarni ajralib turardi-ku, bog'cha opalar bo'lsa, maktab o'qituvchilari bo'lsa, o'zi hozir ko'rishayotgan bo'lsa ustozlari, Nargizaxon ichida olovi bordi, ajralib turardi deyishiga asos bordi. Endi Vohidjon haqida yaqinlari aniq shunaqa deydi.
Bog'cha paytidan o'zi qo'shiq kuylashni boshlagan. San'atkorlar sulolasidanmiz. Istaysizmi yo'qmi qo'shiq kuylash kerak edi. Uyda shu ta'lim shunaqa bo'lgan, o'shaning uchun bolalikdan qo'shiq aytganmiz. Estafetani hozir Ikromjonga topshirdingizmi? Topshiryapsizmi? Ketimizdan kelyapti ish qilib. Ha. Yaxshi. Yoz ko'shada o'zga yorni quchgan gullar. Oq qushlarday uzoqlarga uchgan gullar bilan. Ko'z yosh to'kib qo'shanga yetishgan gullar. Bir bor kelmay jonginamga darmon. Vaqt akani adashmasam 2-yil konsertni qilgan bo'lsak, 1-kunida chiqmadi-da, xijolat bo'ldi. Yo'q, chiqqin desam chiqmadi. Shu oldimda ushlab turdim men, sahnaning orqasida hamma narsani boshqarib turaman-da. Shu vaqt aka aytib bo'lish bilan yetarib ordim orqasidan. Yaxshi aytib ko'rasiz. Internetda 1.5 milliondan ziyod kishi tomosha qilgan. 2.5 million. Kuchli hayajon bo'lgan edi. Endi odam qo'rqadi-ku. Endi birinchi marta sahnaga chiqishim edi. Soqublar sulolasida biz katta sulolamizda. Ichida eng talanti kami o'zim o'zi aslida. Ha. Men amakilarim o'g'li shunaqa o'g'illari. Ulardan bittasi Ikromjon, yana Maqsudjon bor, Olovdin degani bor, ko'pdi endi. Ularning orasida eng boyagi ikkichi desa ham bo'ladi, men edim-da. O'zi ikkichilar zo'r bo'lib ketgandi. Haqiqatan bizning avlodda hali zabardast xonandalar juda ham ko'p chiqadi deb o'ylayman. Juda. Yaqin orada endi qachon konsert taqdim etadi? Yo, bitta narsa harakatida 12-iyun kuni Xudo xolosa xalqlar do'stligida mana konsertni o'tkazib olaylik birinchi. Esan o'tkazib olaylik, esan o'tkazib keyin Ikromjonga bu yerda navbatni beramiz. Yosh iste'dodlarga e'tibor berasiz, qo'llab-quvvatlaysiz va konsertlarni tashkil etasiz. Bir paytlari Ummon guruhining birinchi ilk konsertini ham xuddi shunaqa. Birinchi bizani Olov Nur Media'ni faoliyati 2007-yil Ummon guruhidan boshlangan. Keyin stadionlarda ham faqat o'zimiz qilganmiz. Konsert tizimida ishlaydiganlar qanaqa qilasan, bu qanaqa proyekt degan nima deydi, ishonchsizlik bo'lardi. Oxirgi 10 yil mobaynida 150-dan ortiq konsert qildik Xalqlar do'stligi saroyining o'zida. Ikromjonga ham men ishonaman, birinchi konserti biz bilan bo'ladi. Keyin juda ham zvezda bo'lib kelsa bir narsa deyolmayman. Ha. Boshlanishimiz bilan bo'lishi aniq. Shunga ko'zim yetadi. Ko'p san'atkorlarga rostdan Olovdin tramplin vazifasini bajarib beradi, keyin ikkilanmaydi. Hech qachon ikkilanmasdan konsert qilmoqchiman. Niyat yaxshi bo'ldi. Qilamiz. Ijodkor uchun mana shunday bildirilgan ishonch muhim. Ijodkor uchun juda ham kerak bunaqa haqiqiy motivator. Shunda siz birinchi qadamni qo'rqmasdan bosa olasiz. Shunaqa odam bo'lmasa, yuraveramiz keyroq, keyroq, keyroq deb. San'atga qiziqib kelayotgan yoshlar yuragida olov borligini, bir go'zal talantlar bor ularning orasida ekanligini bular his qiladida, shu xalqqa ko'rsatadi. Ba'zilar yulduz bo'lgandan keyin konsertga qo'l uradi komil. Bular kelayotgan yoshlarni xalqqa ko'rsatish xohlaydi. Chin dilidan, sidq dildan xizmat qilib, o'sha men konsertimda ham juda go'zal qilib o'tkazib bergan. Men hozir fursatdan foydalanib o'sha efir o'rtada ko'rib turgan yosh san'atkorlarni konsertingizga taklif etamiz 12-iyun. Demoqchimanki, bu yoshlarga qo'rqmasdan murojaat qilmoqchi bo'lsalar, Olovdin bilan o'zim shaxsan tanishtirib qo'yaman. U uchun 12-iyun Xalqlar do'stligi konserti. Endi bilasizmi, bu yerda juda katta tavakkal bor. Risk qilishni o'zim yaxshi ko'raman va bu riskni ostida qaysidir ma'noda alamlar yotadi-da. Ya'ni 21 yil oldin qishloqdan kelganimizda juda qiynalganmiz. Bu sohada o'rnimizni topishga ashula aytamiz deb kelganmiz. Juda qiynalib, keyin niyat qilganman-da. Bitta odamga bo'lsa ham yordam beraylik, qiynalmasin bu sohada. Oylab, yillab o'ylanadi-ku konsert qilamiz. Bizda kutilmaganda tasodifan uchrashamiz, i konsert kuni belgilanadi o'sha kunda o'zida. Olovdin aka bilan uchrashyapmiz. Boshqa boshqa masala, boshqa masalani ustida borganmiz. Shohruh ham akam ham administratorim Olovdin aka bilan ikkalasi u meni konsertimni tashkillashtirishyapti. Men hayronman. Qachon konsert? Mancha mendan so'radingizlarmi desam, Shohruh aytdi, "Yo'q, indamay o'tir hozir" dedi. Ikkalasi konsertim juda tez va sifatli bo'lib ketgan. Men hali tayyormasdim deb
aytolmayam qolganman. Demak, olovdinda nimadir bormikan? Olov bor, olov bor. Yondiradigan. Yana bir narsa aytishimiz kerak. Sevinch Ismoilovani birinchi Yakkaxon konserti tayyor jarayonda turibdi. MyFi kanalidan taqdim qilamiz. Garchi endi bundan avval ham turli xil davrlarda qo'shiq kuylagan bo'lsangiz-da, lekin baribir muxlislar bilan har bir uchrashuv hayajonli. To'g'rimi Nodir aka? Shunday. Kichik davrada repertuaringizni taqdim etasizmi yoki katta davrdanmi? O'sha kichkina davralardan boshlanadi. Sanatoriyalarga borib, konsertlarda qo'yib-qo'yib, pishirib-pishirib, asta-sekin pishirib boraveramiz. Bitta, ikkita deb ko'payib-ko'payib boraveramiz. Fikrini eshitib, kerakli maslahatlarni olib, katta sahnada konsert dasturini taqdim etgandan so'ng kichik davralarni mensimay qolmaydimi odam? Yo'q, unaqa emas. Bittami, 10 tami, 1000 tami, uni farqi yo'q. Oddiy qishloqdan chiqqanimizni, oddiyligimizni yo'qotmagan holda hech qanaqa davra tanlamasdan har qanaqa davraga kirishib, moslashib, o'sha muhitga moslashib ketaveradilar. Xalq so'raganiga xursand bo'lamiz-da. Shular xursand qilay, shular so'rayapti-ku bizni yaxshi kuniga deb. Bor san'atimiz ko'rdi. Sevinch, siz yulduzlik kasalligiga chalinmasligingiz uchun kim nazorat qilib turadi? Endi dadam yaxshi gap bilan tushuntirib o'tib ketadilar endi baribir. Erkatoy qiziman dadam. Shuning uchun yaxshi gap bilan o'tib ketadilar. Oyim sal qattiq qo'llik qilib turadilar. Ishda Shohruh. Hamma istaydimi yo'qmi, lekin baribir orada bir bo'ladi. Bo'lib o'tib ketadi, lekin chiqib ketish qo'lingizdan kelsa yutasiz. Ko'rsatuvga chaqirasizlar, san'atkor chiqadi, konsert qilamiz, san'atkor chiqadi-da, lekin bunga sababchi bo'lgan insonlar bor. Prodyuserga ham ko'p narsa bog'liq. San'atkor yulduzlik kasalligiga uchramasligi, o'zini tutishi, Nargiz opada, Nodir akada ham misol uchun hammada shu ikkinchi darajali deymizmi, shunaqa odamlar bo'ladi. Shularda ham ismlarini shunaqa joylarda aytiladi. Aslida endi ikkinchi darajali emas, ikkinchi darajali, birinchi darajali insonlar. Aslida birinchi darajali, ularni bosadigan qadamiga bog'liq ko'p narsa. To'xta, to'xta deb hali arqonni tortib turadigan yaqinlari bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri maslahat berishsa, to'g'ri ketdi, bobog'da ye davring keldi, bozgaldin deydigan odam bo'lib qolsa yonida, u o'sha yulduz qanday nima bo'lgan bo'lsa, shunday so'nib qoladi. Ba'zi paytlar bo'lib qoladi, o'sha ba'zi bir joyda majbur bo'lasiz yulduzlikni yoqishga. O'shani yoqmasangiz, sizni toptab qo'yishadi. U tarafi ham u qaysidir joylarda. U ham oddiy muxlis uchun emas. Lekin 12 iyun kuni. 12 iyun. Men aytishim shart emas. Men maqsadim erishdi. Endi hozir sizlar aytasizlar, men gapim. Yana bir videoni tomosha qilsak. Dadasi, shutsiz pul bersiz, kuylay olmoqchi edim. Qanaqa kuylay? Qanaqa o'g'lana to'yiga. 10 kun oldin xolangga to'yiga deb oldik-ku kuylay. Voy dadasi, uni kiyganimni hamma ko'rdi. Odamlar nima deydi? Falonchining xotini yana o'sha eski ko'ylakni kiyib-kiyib demaydimi? Ha, bo'pti, olib beraman. Dadasi, pul bering. Nima gap pul yana? Chinni olmoqchi edim, yaqinda gapimiz-ku. A, 2 oy bo'ldi-ku yangi qilib almashtirganing. 2 oy oldin olgan chinimizni hamma ko'rdi. Odamlar nima deydi? Falonchining uyida yana o'sha eski chinnalar deb gapirmaydimi? Dadasi! Ha? Qo'rqitib yubordingiz. Nima deysan yana? Dadasi, mashinangizni men haydasam degandim. Nima qilsam? Men haydasam degandim. Nima uchun? Endi odamlar nima deydi? Falonchining xotinim anaqa pishqom yuribdi deb o'ylamaydimi, gapirmaydimi? Dadasi, agar shu hayot yana qaytib keladigan bo'lsak, menga o'ylangan bo'larmidingiz? Nima deyapsan, xotin? Ising joydami? Odamlar nima deydi? Yana shunga uylandi demaydimi, xotin? Yangi klipda suratga tushadigan bo'lsa, avvalgi ko'ylakni kiyib bo'lmaydi, Sevinch. Odamlar nima deydi? Odamlar nima deydi? Bitta to'yga kiygan kiyimingizni ham ikkinchisiga kiyib bo'lmaydi. Odamlar nima deydi? Qiyin, qiyin. Haqiqatdan hozirgi odamlar mana shu odamlar nima deydi deb yashab ko'p narsada xato qilishyapti. Aslida odamlar uchun emas, o'zing uchun qachon yashaysan degan gapni gapirmaydi-da. Endi gap so'zlarga mana Nargiz opa e'tibor bermaydilar. O'zlarga qizil rang yoqadi. Bizga odamlashtirma demaydi, baribir shu bir xil rang.
odamlar demagan. Kuk qilish niyatingiz bo'lmagan Nagiza pashik. Odamlar nima deydi? Qariganda boshqa rang kiyarman. Qarimang chiroyli rang. Chiroyli. Ayol qizlarni eng yaxshi ko'rgan ranglaridan qizil rang. Qarang, bugun men ham qizil rangda keldim. Darvoqa tasvirga olingan kinofilmda ham siz prinsipga sodiq bo'lgansiz. O'g'limni davomatini bilgani kelgandim. O'g'lingiz ismi? Zafarjon. Zafarjon. Bilasizmi, Zafarjon haqida biron nima deyishga hayronman. Kino bor. Nargiz opam o'qigan, biz birga o'qiganmiz. Drama kino. Drama kinoda faqat sal ichroq kirgansiz, bizdan keyin kursidilar. Karantinda to'ylar bo'lmadi-ku endi. San'atkorlar yozadi, nima qilamiz? Men aytdim, endi sizlar bilan kino olamiz. Karantinda kinoni iloji bor. Juda ko'p ishlagan konsertlarimizdagi san'atkorlar bilan serial oldik. O'sha serialning ichida g'oya tug'ilib qoldi, Nargiz opa, o'sha o'zingizni liniyangizni bitta film qilamiz deb. O'shanda shu film dunyoga kelgan. Hozirgi kunda juda ham tezkor zamon bo'lib ketdi. San'atkorlarimiz ham xuddi shunaqa bo'lib qoldi. Bitta qo'shiq chiqardi, qo'shig'i ommalashdi. O'sha ommalashgan qo'shiqni ozgina davrini surish kerak deb o'ylayman. To'g'ri. Bu qo'shig'i zo'r hit bo'lib turibdi, yana bitta chiroyli qo'shiq qiladi. Mayli, chiroyli qo'shiq, bunisi ham ommalashdi, lekin mamusi o'ladi, shuni evaziga. Endi bu borada Nodir akaga qiyinroq, ha? Biz aroqsa shuni aytmoqchi edik, o'tira olmaysiz. Eng og'irlikli joyimiz ham shuda. Mana ilgari bitta konsert qo'yishganda, konsertni to uni diskali videosi chiqqanman deguncha butun O'zbekistonni aylanib kelishganda. Konsertlarga borganimda yangi repertuarlarimni sinayotgan hozirgi kunda shu holat ketyapti. Yalinamanda telefonlarni yo'q qilgan payt boshqa taraflardan kelaman. Boshqacha qilib tushuntirib, hazil qilib tushuntirib, iltimos syomka qilmanglar. Endi bir til besuyak bo'ladi. Hozir men bir narsa deb pup etib bir narsa deb borsam, ertaga gap tarqab ketadi. Deyman-u, lekin asl maqsadim o'sha konsertimgacha shu narsalar chiqmay tursin. O'sha konsertga bizniki nozik tarafi chiqqandan keyin, endi konsert zalida o'tirganingizdan keyin kimdir eskisini aytdi deyishi mumkin-da, lekin bu yerdagi bir yillik mehnat uni esiga kelmaydi muxlislar uchun. Xonandalarda buning aksi. Ha, konsertdan oldin hit chiqarish kerak. Sonrasi qo'shiqni tinglash uchun boshqa-boshqa yig'ilishadi. Lekin 12-iyun kuni konsert, so'zda chiqmasin, ha. Ey sara. Ey sara. Bu konsertimizning nomi O'rmonga o'tim bilan deb nomlanadi. Istisno tariqasida biror bir latifa tinglaymizmi yangisidan? Mayli konsertda yangrasa keyin yangraydi. Bo'ldi, yangisidan bo'lsa yangisidan aytib beraveraman. Bir odam doktorga boribdi-da, doktorga borib, doktor tekshirib, qo'llarini tekshirsa, aka vaziyat og'ir, tekshirib ko'rdik. Qo'lingizni kesmasak bo'lmaydi. Bo'lmasa boshqa yoqqa ham o'tishi mumkin, zararlanishi mumkin, qo'lingizni kesamiz. Desa, yo'q, men qo'lsiz yashayolmayman, nima uchun kesasizlar? Yashayolmayman men qo'lsiz deb ko'chaga chiqarkan o'rtoqlari falon qishloqqa falonchi momo bor, tabib. Shuni oldiga bor, shundan davo topasan. Borgan ekan, kelvalam, nima desa, doktorlar qo'lingni kesaman deyapsa, doktorlar bekor aytdi, bular doktorlar, shu doktorlar kessa qutulsa-da bular. Giyoh tayyorlab berib, men buni ichgin deb ichib, bo'ldi, meni qo'lim kesish shart emas, bizga qo'lingni kesish shart emas. Ikki marta qattiqroq yutasang, o'zi uzilib tushadi demiş. Mana shifokorlar haqida gapirdingiz. Aslida eng yaxshi davo bu zo'r kayfiyat. Kayfiyat. Muxlislaringiz uzoq umr ko'rishlariga siz qaysi ma'noda hissa qo'shasiz? Kulgu bilan davolangan, san'at bilan va musiqa bilan davolangan bu narsa buni meditsina isbotlagan. Insonning ruhiyatiga, sog'lig'iga juda katta ta'siri bor san'atda. Qo'shiq yangraganda 90 dan oshgan otaxonlar ham raqsga tushini boshlaydi. Shunaqa. Bir qiziq voqea bo'ldi. Sanatoriyadamiz, shogirdimiz Elbek bilan konsertda. Konsert boshlandi, Elbek boshlanishi chiqib gapiradi, o'zining repertuarini gapirib bo'ladi-da, keyin menga navbat berib yuboradi. Elbek yarim soatlar gapirdi, repertuarlarni gapirib bo'ldi-da, navbat berdi, iziga men tushdim. Men ham boshladim gapirishni, askiya qilishni boshdan o'zi qabul qildi. Bir otaxon shuni o'rnidan turdi-da, kampirni yur ketdik dedi. Olib chiqib ketyapti.
Ota ketmek, ota ketmek, kaç ketiyorsun desem. Aşırı aksan ait bu mesela ketiyelik bilet bunu kaytara verir bu mesela. Hala ki, acaba rahmetli acaba ki ustazımız aitkenlere de. Konsertini kaçan başlayısın dedik. Ota ben afişeki kızakçıda bir yazıp koyulgen. Etibar bir yerdiz mi? Özü kızakçıda bir yazıp koyulgen dediğimizde. Xijolat bo'lib qolasiz mana shunaqa paytlarda qo'shiq talab qilishadi. Tashkilotchi uchun eng qattiq zarba bu tomoshabinlar turib chiqib ketishi. Xuddi shunday. Ha? San'atkor. San'atkordan ko'ra ham ko'proq biz juda ham qiynalamiz. Ignaning ustida turamiz-da. Faqat tomoshabin bilan sahna esdan chiqadi. Sahna yopilgandan keyin bir sovuq ter chiqadi. Xursand bo'lasiz. Eng mazali joyi shunda bo'ladi. Tashkilotchi uchun. Orqadagi odam sizni qilayotgan mehnatingizni hammasini biladi, xabardor. O'sha narsa mana bunaqa ketish kerak edi, bu mana bunaqa effekt berish kerak edi deb hamma narsani biladi. O'sha effekt bo'lmay qolsa, tomoshabin tomonidan bu yerda endi san'atkorni o'ziga ham qiyin bu yerda. Keyin orqa turgan bu odam ham nimaga unaqa bo'lmayapti, nimaga bunaqa bo'lmayapti degan narsa kelib chiqaveradi-da, siqilib Sochlar to'kilib ketdi. Endi har doim ham siz kutgan natija bo'lavermaydi. Mana odatda qaysidir qo'shiqni o'ylaysiz, zo'r bo'ladi, hammaga manzur bo'ladi, lekin aksiga olib e'tibor bermagan taronangizni 50 million kishi tomosha qilishi mumkin. To'g'ri. Rekord yangilanyaptimi? Qachon yangilanadi endi? Bizda endi rekord promotor bo'yicha g'umirjimi klipimiz YouTube'da. Endi undan o'tib ketish uchun harakat qilyapti hozir Xayrona duetim. Biz televizordan chiqsak deb. Hozir endi esa o'zini namoyon etish uchun imkoniyatlar boshqacha. Albatta, o'sha haqiqatdan iste'dodi bo'lsa, chiroyli qo'shiq aytsa, o'zini sahifasiga qo'ysa taniqli bo'layapti-da. Bo'yag rejissyorlar endi bunga rejissyorlik qilsam deb orzu qilyapti. Xuddi shunaqa bo'lib qoldi. Otni qamchilaydigan davr keldi. Ertaga yoz faslini qarshi olamiz. Dam olish bilan birga qizg'in ijod pallasi. Issiq kunlarda safarlar charchatib qo'ymaydimi? Bitta aybini aytayin, arizadan oldim. Asosan o'z rolda yuradilar. Asosan o'z. Qiyin, qiyin, qiyin. Qiyin emasmi? Yo'q. Ot boshqargan, men mashinani o'tdim. Oldim, yordam berar, charchasam. Birga-birga. Qoyil lekin. Ukam yordam. Xalqda nima olqishini ko'rib charchog'am chiqib ketadi, mazza qilib. Doim muxlislar olqishlarga sazovor bo'lib yuring. Ijodingizda yangiliklar kutib qolamiz va barchani 12 iyun kuni taklif etamiz. Bugungi ishtirokingiz va ajoyib suhbat uchun rahmat. Oqshomingiz xayrli bo'lsin.